Yo'llarning muzlama bo'layotgan paytida mana shu jamoat transportdan foydalanish ko'pchilik uchun qulay ekanini hamma yaxshi biladi va 1400 so'm evaziga bir manzildan ikkinchisiga bemalol yetib olish mumkin. Endi biz 30 ming so'm, 40 ming so'm yo'l haqqi to'laydigan joylarga xuddi shu mablag' evaziga boryapmiz deb xursandchiligini bayon qilgandi aholi vakillari. Lekin yilning yarmidan boshlab metrolarda harakatlanish masofasi uzoqlashgani sari siz to'laydigan haq ham kattalashishi mumkin ekanligi haqida mas'ullar ogohlantirishlar bergan. Transportlarda harakatlanish xavfsizligi esa eng muhim masala. Lekin ba'zida yengil avtomashinada harakatlanadigan haydovchilar ham yonidagi sherigiga ishonadi, avtomashinada kalitni qoldiradi va uni tark etadi. Xuddi shunday voqea Toshkent shahrida kuzatilgan. Qashqadaryoga ketayotgan haydovchi xuddi shu ishni qilgan va avtomashinasini o'g'irlatib yuborgan. Toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasi navbatchilik qismiga tushgan xabarga ko'ra, 7-yanvar kuni noma'lum shaxs aynan mana shu yerda taksi haydovchisi bilan o'zini Qashqadaryo viloyatiga eltib qo'yishini so'raydi. Narxni kelishishadi va haydovchi boshqa mijoz bilan gaplashayotgan paytda avtomobilni o'g'irlab noma'lum tomonga haydab ketadi. Avtomobil egasi mashinasi o'g'irlanganligidan xabar topib, birinchi galda hududda xizmat olib borayotgan yo'l patrul xizmat xodimlariga xabar beradi. Avtomobilning belgilari, rangi, davlat raqami xizmat olib borayotgan ichki ishlar organlari xodimlariga ma'lum qilinadi. Voqea joyiga zudlik bilan yetib kelgan tezkor tergov guruhi noma'lum shaxs kim ekanligi, qonunbuzarning qayerdaligini aniqlash yuzasidan dalillarni yig'di. Keyin malaka to'xtadi. Boshini ochib qoldi dedim, u balaga aytdim, mana kichik tur dedim, qarab turdim, o'zim bir 20 minut chiqdim. Ungacha mashinam yo'q, bola ham yo'q. Siz bu bolani tanimaysiz? Bu bolani tanimayman. Avvaldan ko'rishmagansiz? Yo'q. Mashinangiz qanaqa mashinangiz? Nexia 2 yo'q. Toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasi, jinoyat qidiruv boshqarmasi tezkor vakillari va Chilonzor tuman ichki ishlar organlari faoliyatini muvofiqlashtirish boshqarmasi xodimlar tomonidan olib borilgan tezkor chora tadbirlar natijasida avtomobilni olib qochgan shaxs aniqlanib qo'lga olindi. Bekbarakaga tushdim, tunneldan o'tib chiqsam Qashqadaryo bolasi taksist turgan ekan. Shaxsimizga borish uchun 100 ming so'mga dagor qildim. Bu odam olaman deb u taksis tushib ketdi. Men keyin mashinani kalitini ko'rdim, mashina ochiq ekan. Haydadim. Muqaddam jinoyat sodir etib, O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 169-moddasi 3-qismi bilan sudlanib, qilmishiga yarasha jazo olgan Sherzod o'ziga to'g'ri xulosa chiqarmadi. Yana jinoyat ko'chasiga kirdi. Birovning mulkiga ko'z olaytirdi. Avtotransport vositasini olib qochish og'ir turdagi jinoyat hisoblanadi. Qadamini o'ylamasdan bosgan, o'zganing mol-mulkini o'g'irlagan Sherzod yana panjara ortida bir necha yil o'tiradi. Yakkasaroy tumaniga 169-statyamda sudlanganman. Mazkur holat yuzasidan gumon qilinuvchiga nisbatan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 267-moddasi 1-qismi bilan jinoyat ishi qo'zg'atilgan. Hozirda dastlabki tergov harakatlari olib borilmoqda. E'tiboringizni monitorda aks etayotgan fotosuratlarga qaratmoqchimiz. Namangan viloyatida kuzatilgan kuchli shamol natijasida bir nechta binolarning tomlari uchib ketgani aytilmoqda. Xususan quyidagi mahallalarda ham xuddi shunday holatlar kuzatilgan. Ularning orasida ma'muriy binolar ham borligi ayon bo'ldi. Undan tashqari yana bir nechta xizmat ko'rsatish shoxobchalarining mana shu holatga kelib qolishiga sabab bo'ldi kuchli shamol. O'zgidromet markazining ma'lumotlariga qaraganda haftaning 2-yarmida shamol tezligi kuchayishi aytilgandi. Qor yog'ishi 17-22 km/soat tezlikda shamol esishi va ba'zi joylarda 25 hamda 28 m/s shamol tezligi kuzatilishi xabar qilingandi va joylarda kuzatilayotgan noqulay ob-havo natijasida respublikamiz bo'ylab 550 mingdan ortiq iste'molchi elektrsiz qolgan. Bu haqda hududiy elektr tarmoqlari boshqaruvi raisining birinchi o'rinbosari Jahongir Obidov axborot ommaviy kommunikatsiyalar agentligida o'tkazilgan brifingda ma'lum qildi. Va u yana uzilish bo'lishi mumkinligidan aholi vakillarini ogohlantirgan. Ichki ishlar vazirligi yo'l harakati xavfsizligi bosh boshqarmasi esa agar zarurat bo'lmasa tunda Qamchiq dovonida harakatlanmang, yo'lga otlanmay turing degan tavsiyani bermoqda. Ko'rganingizdek, bir kunning o'zida havo harorati keskin pastlagan, yo'llar muzlay boshlayapti va bu qachon O'zbekistonni sovuq havo harorati O'zbekistonni qachon tark etishi hech kimga ma'lum emas, albatta hammada taxminlar bor. Va hozir ko'pchilik uchun qulay transport vositasi bu temir yo'llar va
bir hududdan ikkinchisiga borish uchun qo'l keladigan metro. Metro liniyalari yana qayerda bo'lishini xohlagan bo'lardingiz degan savol bilan aholi vakillariga murojaat qildik. Sergeli Qo'yliqda yangi metro liniyalari ishga tushdi. Toshkentda qaysi tumanlarda yana metro yo'nalishlari qurilsa yaxshiroq bo'ladi? Qo'yliqdagi metroda o'zim har kun harakatlanaman. Shu mana bu xaritasini chizib qo'yganku, metroning ichida 30 ta bekat. O'sha menimcha o'shani qursa ancha yengil bo'ladi. Endi bu hozir eski bo'lib qolmaydi, to'g'ridan-to'g'ri. Unga ancha vaqt ketadi. Lekin Toshkent viloyatiga o'tkazilsa ham ancha yaxshi bo'lardi, chunki viloyatdan qatnaydigan odamlar ham shaharda juda ham ko'pdi. Masalan, ishga, o'qishga qatnaydiganlar ham. Chetroq rayonlarga da, mana Bektemirskiy bor, yana boshqalari bor. O'shalarga bo'lsa o'qishga qatnashlari bor, yaxshiroq bo'lsa kerak. Shahardan chetlarida bo'lsa. Uchtepa rayoniga, Nazarbek tomonlarga ham tushsa, asosan ertalab yo'llarda rosa probka ko'p bo'ladi. Undan ham chetroq joylarga qo'ysa, balkim onsaroq bo'lar. Oylarni Toshkent viloyatigacha chiqsa shu liniyalar. Yanada mana shu katta trassani o'rab olsa yaxshi bo'lardi. Qulayroq bo'lardi. Hozir agar o'ylab ko'rsangiz, mana jamoat transportlari avtobuslarda juda ko'p vaqt ketib qoladi. O'qishga, ishga keladigan odamlar ba'zida kech qolishi mumkin. Shuning uchun metroni o'ylayman, shu liniyalar uzaytirilsa, yanada yaxshiroq bo'ladi. Zangiota tomonlarga, viloyat tomonlarga ham o'zgina o'tganda. Endi bu mening shaxsiy fikrim. Kutilmaganda sodir bo'layotgan harakatlar ham ba'zida bizni javobgarlik uchun olib borishi mumkin. Xuddi navbatdagi holat singari. Joriy yilning 22-yanvar kuni Yunusobod tumanida 17:00 atrofida 5 ta avtomashina ishtirokida yo'l transport hodisasi sodir bo'lgan. 6 ta avtomashina ishtirokida. 2001-yilda tug'ilgan shaxs Nexia 2 avtomashinasini boshqarib ketayotib, kutilmaganda tormozni bosgan, tezlikni pasaytirgan vaqtda uning ortidan 5 ta avtomashina kelib ketma-ket bir-biriga zarar yetkazgan. To'qnashuv natijasida jabrlanganlar yo'q, ayni paytda holat yuzasidan surishtiruv ishlari olib borilmoqda. Toshkent shahar yo'l harakati xavfsizligi bosh boshqarmasi esa yo'llarda harakatlanayotganda iloji boricha agar ehtiyoj tug'ilmasa tunda ko'chada harakatlanmaslikni so'rayapti. Agar harakatlangan taqdiringizda ham qonun qoidalarga har doimgidanda ko'proq e'tibor qaratishingiz muhim, deyapti mas'ullar. Piyodalarga yo'l belgilariga jiddiy e'tibor berish, gaz va tormoz pedallarini kutilmaganda tezlik bilan bosish bu falokatli oqibatlarga olib kelishi mumkinligidan ular ogohlantirgan. Dasturimiz davomida xush xabarlarni ham e'lon qilishimiz kerak. Hamkasbimiz Farangizning onasi Ranopa 50 yoshga kirdilar bugun va mana shu kun munosabati bilan ularni chin yurakdan jamoadoshlarimiz nomidan ham tabriklaymiz. Markaziy studiya ijodkorlari qizingiz Farangiz bilan birga qancha vaqt davomida ishlagan bo'lsa-da, ana shu qizning tarbiyasi va mas'uliyatliligini yaxshi e'tirof etishadi. Bergan tarbiyangiz uchun rahmat va niyatlaringiz har doim amalga oshsin. Shuningdek, Temur Malik Vohidov Namanganda faoliyat olib borayotgan muxbirimiz ham bugun o'z tavallud kunini nishonlayapti. Jamoadoshlarimiz nomidan uni ham yaxshi tilaklar bilan bugun siylashimiz o'rinli bo'ladi nazarimizda. Biz esa dasturimizni yakunlaymiz. Atrofda gaplar ham ko'p, gapchilar ham ko'p, lekin ularning hammasiga ham quloq osa berish kerak emas. Seriallar ko'p, ularning hammasini ham ko'ra berish kerak emas. Qadringiz va qadringiz baland bo'lsin. Ko'rishguncha.